Shuni yopib qo'ydim men. Kerak. Кирка эффективность 3 bor ekan. Buzilmaydigan 3 bor. U ham shunday yopiladi. Алмазный блок. Shunday netherite qilsak bo'ldimi? Yo, bola, hammaga assalomu alaykum. Nima? O netheritim yo'q hali. Yo, endi aytman, birinchi o'sha. Salom. Meni qayerdadir netheritim bo'lishi kerak edi. Fo, qayerda u? Lekin men ko'rgandek bo'ladi qayerdan. Bitta sekir. 600 ta bo'ldik deb. Mod kanalda ham 600 ta bo'ldik уже. 600 ta bo'ldik, bro, aytdim. Doniyor zo'r. No, nima qilay? Doniyor zo'r, brodarim. Ha, Nima? to'g'rilab qo'ydimmi? To'g'rilab qo'yibdimi kimdir? Nora. Geo boy. Wow. Yoniga va Geo boy deb qo'yibdi. Shu yerga sen ne boosterni bazasi deb qo'yganming? Ha? Men to'g'rilab qo'ydim, yana to'g'rilab qo'yibdim kimdir? Yo'q, men boshqa tegmadim lekin. To'g'riladim-da, men yaqinda to'g'riladim uni. Bu meni fanatlarim. Nega kim? O'zi meni ismimni qo'ymasa kerak. Karmay, sen qo'yding o'shanda. Men qo'ymaganman. Qurollar, what the fuck? Nima? Kulollar, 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 kulollar. Xomik tili. Manba. Ha, Dilshod zo'r deng. 37 kun o'ynabmiz qo'l. Turaveramizmi kunda? Buncha aktiv zo'r, 7 ta odam ko'ryapti-yu. Buncha ko'p. Buncha ko'p. O'chib qoldim endi. Boring qoldi edi. Bo'ldi, hech kim yozmayapti. Aylanib kelyapti. Var, hech kim yozmayapti. Halingi bang deksa.